A, qo'y, majburlab ikkovini tiqma. Ya bu mehmon ketadi. Aldama, Shahboz. A, shu yerda yashaydi-ku. 4 kishiga deb berganman. 40 kishi bo'lib yashanglar. Chiqinglar, yashaydi bular shu yerda. Nimaga холодильник bo'sh? Hozir to'kdan tortib qo'yamiz. A, nimaga menga aytmaysizlar, a? Yoz, kartoshka, pomidor, piyoz. Go'sht. Go'sht, go'sht ham yoz, go'sht. Сгущённый молоко. Yo'q, ana murabbomiz bor. Ey, biram zo'r narsalaring bor ekan. Yoz, сгущёнка молоко. Keyin ana гель для душ laring bormi? Nima edi u? Ertalab yedik-ku o'sha. Zo'r narsa edi. Yo'q, qolmagan. Yoz, гель для душ. Men tez borib boyaga свет larga pul to'lab kelay, yana o'chirib ko'chirib qo'ymasin, qorong'ida qolib ketasizlar. Opajon, uni kirib Payme bilan to'lang, bir necha soniyaga to'lab qo'yasiz. Ha, biz ham 10 yildan beri shunda to'laymiz. Qulay va xavfsiz. Mana shu aqlliliklaring uchun bir oy tekinga turasizlar. Payme bilan meni ham tashvishlarim kamaydi. Men bozorlik qilib kelay, och qilib beraman. Har kun приключения, talaba, talaba.